Keling. Qatga nima bo'ldi? Kasalxonadaman. Qaysi kasalxonada nima bo'ldi? Ikkinchi роддом da. Tinchlikmi? Bilmayman. O'zidan o'zi qon ketib qoldi. Doktorlar aytmayapti bolamga nima bo'lganini. Bo'pti, ering yoningdami? Bo'ldi, hozir boraman. Pochcha, tezroq keling, iltimos. Xo'p, O'zingiz gaplashing doktorlar bilan. Xo'p. Bo'pti. Bo'pti, yig'lama. Hozir boraman. Ha? E, Barno telefon qilyapti. Xo'p. Ikkinchi tug'ruqxonadaman, keling, bolam to'g'risida ma'lumot yo'q deydi, ering yoningdami desam yo'q deydi. Shunda borib keling, o'zingiz kelmasangiz bo'lmaydi deyapti. Hujjatlarni ko'rdingmi? Yo'q, endi birinchisini anaqa qildim. Bularnichi pochtamga chiqarib qo'ying. Bo'ldi, xo'p. Uyga borib tekshirarman. Barno, ketyapman, hozir boraman, bo'ldi. Tezroq kela qoling, pochcha. Xo'p.